qarsa cho'gan qo'llaring hech ham dard ko'rmasin. Shu qarsa cho'gan qo'llaring tilla o'zlariga to'lib yursin. Hoji ona bo'linglar, o'g'illaring kuyov bo'lsin. Qizlaring kelin bo'lsin. Onajonlarimizning umrlari uzoq bo'lsin. Qo'shiq ma'qul keldimi? Yana bir chovaroringlar. Bu qarsayning foydasi juda katta, sog'liq uchun ham juda katta. Jo'rabek Boynazarov, albatta mana shu chiroyli kadrlarga bor turgan Baxt mediasi, mana shu Shokirjon qadrdonimizning jiyanlari. Albatta Baxt media nomidan ham bugungi chiroyli kunlar muborak bo'lsin. O'sha boyadan beri mehmonlarimiz mast aylading qo'shig'ini so'rayaptilar. Biz aytmay turibmiz, shu bola aytib olsin, keyin biz aytamiz deb. Endi o'sha mast aylading degan qo'shiqni ham bitta eshitamiz, Jo'rabek Boynazarovdan. Yurak o'tib raqsga tushaverasizlar bemalol. Yorqinjon akangizga bir tilak bildirasa, baxt tilab qo'yasiz. Yorqinjon akamga baxt tilayman, doimo baxtli bo'lsin. Qadrdon ukalari, rahmat Jo'rabek Boynazarov. Marhamat. Bitta chiroyli qarsakka arzidimi?